Agar siz atir biznesini yuritadigan bo'lsangiz, nima uchun aynan Learons bilan hamkorlikda ishlashingiz kerak? Birinchidan, Learonsda har bitta moyni olib kirib va sotishdan oldin biza birinchi bo'lib kompaniyadan mana shunaqa пробник larni aytib. Bu пробник larni aytgandan keyin birinchi o'rinda O'zbekistonda mana shu hidni sotish potensialini, undan tashqari mana shu hidni original atirga o'xshash darajasini va albatta uni шлейф larini, стойкость va turib berishlarini tekshiramiz. Ikkinchidan, O'zbekiston bo'ylab katta va kichik atirchilar tomonidan beriladigan har bitta savolga ilmiy tarafdan javob berishga harakat qilamiz va ularni shu yo'l bilan qo'llab-quvvatlab kelamiz. Chunki 2 yildan buyon Angliya CPL Aromas kompaniyasi texnologlari boshchiligida amaliyot o'tib, ilmimni va malakamni oshirib kelmoqdaman. Demoqchimanki, Learomsda nafaqat sifatli parfyum moylarni, balkim shu sohaga oid bo'lgan barcha savollarga javobni topishingiz mumkin. Agar mabodo o'zim javobini bilmasam, ushbu mashhur parfyumerlardan javobini olib beraman. Biz Angliyaning CPL Aromas kompaniyasining O'zbekistondagi yagona distribyutori, ya'ni birinchi qo'l hisoblanamiz va butun mamlakatimiz bo'yicha katta atirchilarga va endi atir biznesini boshlayotganlarga оптом narxlarda sifatli parfyum moylarni yetkazib beramiz. Agar klientlarni xursand qiladigan стойкий parfyumeriyani sotaman desangiz, sizni biz bilan hamkorlikka chaqiramiz. Mahsulotlarimiz va narxlarimiz haqida ma'lumot olishni xohlasangiz, bizga "оптом" so'zini yozib qoldiring. Sizga технический поддержка va sifatli mahsulotlarni taklif qilib qolamiz.